Bitta спор ketib qoldi. Mana Nurbek Andijanskiy и Ali Karol. И men Kamina Kamtarin Azizxon 1 minutda 10 000 просмотр bo'lsa, layk emas, Ali Karolni Sochimni shu yerda o'zida. Mana shu yerda bir restoranda. Kelgan mashinka aytib qo'ydi. 24 soat kutamiz, 24 soat. Yo'q, 1 minutda, 1 minutda deyapti. 1 minut. 1 minutda emas, 10 minut, 15 minutda. Yo'q, 1 15 minut. minut. 1 1 minut. minut. 1 minutda Va 10 000 просмотр, layk deganim yo'q. 1 minutda hazillashyapti. Jinni. Просмотр do'stsanmi? Ha. Qarang, soatni ko'rsa, soatni ko'rsa. Ha, 10 mingta просмотр. Bo'ldi, mana 19:55. 19:55 da qo'yyapman. 19:56da qo'yasan. Ha, qo'yaman, сразу ag'bag'ul 3-4 minut o'tadi. 10 mingta bo'lsa, Soching, mana shu yerda. Просмотр, ha, просмотр, layk emas. Просмотр. Просмотр. Erkak emas menga olaman. Javob. Bitta ko'rsatinglar, tamom. Просмотр da odamlar hal qila olmaydi uni. Instagram hal qiladi, laykda odamlar. Bizni Instagram hal qilmaydi, biz hal qilamiz. Ha, TikTokka sen hal qilmoqchisan, ha?